uzulup kaldı yani bu teknik sebeple. Azizler. Yana bir marta assalomu alaykum aziz Facebookdoshlar. Bugün Facebook stream orqalik sevimli hofizlarimizdan biri, umuman xalqimiz ardog'idagi hofiz Sheral Jo'rayev va kenja o'g'li Zohirshoh Jo'rayev bilan suhbat quramiz. Bu suhbatda juda ko'p savollarga javob topamiz degan umiddaman va sizlar bemalol faol ishtirok etishlar mumkin. Tanqidlar bo'lsa ham bemalol, mulohazalar bo'lsa bemalol, savollar bo'lsa bemalol. Jamsh Qurbanov mana birinchilardan bo'lib bog'landilar. Bugun show biznes haqida, shaxsiy hayot haqida, rejalar haqida suhbatlashamiz. Umuman o'zimizni qiziqtirgan juda ko'p savollarga javob topishga harakat qilamiz. Radim Xuddinov, assalomu alaykum deydilar. Mana keling, vaqti uzoq olmasdan, masalan, uzoq kuttirmasdan suhbatdoshimiz bilan yuzlanamiz. Demak, assalomu alaykum Zohirshoh. Assalomu alaykum Jasur aka. Assalomu alaykum azizlar. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ben bugün haberim yok idi. Cesur eken bana başka masalada çakırgan ediler. Lekin bana tutuvarlılar. Sabırlılar, kurganından kursanmaz. Bağlandık. Cemiş Qurbanov bana, bana belgiler bulan bizge. Zor degen belgilerin cönatılar. Şahbaz Arif'e hayırlı akşam avalan var. Muhammed Ali hayırlı ki, Cesur eke, Zohir eke, salam deyaptılar. Cavlan Bey vafa, biz şiirde deyaptılar. Sardor Payg'ambarov, akeler salam deyaptılar. Muzaffar Tashxo'jayev, assalomu alaykum deydilar. Zohirshoh, bugungi kuningiz, ya'ni weekend deymiz, haftani so'ngi nimalar bilan o'tdi? Bugun ertalabdan bitta yangi qo'shiqlar qilganman. Shuni ustida ishladim, kamchiliklar bor edi, ko'rdim. Shu yangi qo'shiqlar qilib, ko'rib yo'limizda aka. Tushunarli. Boya efirdan tashqarida gaplashganimizda Jahongir Otajonov konsertiga borganingizni gapirdingiz. Yo'q, men bormadim. Men Instagramda ko'rdim, afsuski ulgura olmadim. Xizmatlar bor edi, xizmatlardan bo'shib siz oldingizga keldim. Hatto kiyimimni ham zo'rg'a almashtirib ulgurib keldim. Birikta akamni qo'shiqlari yoqdi Jahongir akamni. Qaysi qo'shig'i yoqdi? Ismini bila olmadim, Maxtum qulini she'riga yozilgan bir qo'shiq bor. Suz juda ham og'ir, juda ham so'zi o'zi etti junjiktirib yuboradi. O'shanga maza qilib kelyatdim. Eshitib Maxtum qulini ham o'qib turasan, mutolaa qilasan? Albatta, albatta. Maxtum qulini she'rlaridan otam ham ko'p qo'shiqlar qilganlar. Ustozlarimiz Komiljon Taniyozov, juda ham ko'p ustozlarimiz Maxtum quli she'riyatiga, g'azaliga qo'shiqlar qilishgan, ijro qilishgan. Shunaylar, Shahboz Aripov, Zohirshoh semirib qolibsiz deyaptilar. Yoki bu sport natijasi yoki haqiqatan semirgansiz, qaysi biri? Bu sport natijasi desagan bo'ladi. Gul Umarova, bu kişi kim deb savol beribdi. Demak, men shunaqa tanimagan odamlar topilib qolsa, qanaqa sizga ta'sir qiladi? Yo'q, hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Nimaga endi men Michael Jackson bo'lmasam tanimaydi, kimdir taniydi, kimdir tanimaydi. Qaytanga xursand bo'laman tanimasdan. Malik Abdulvaliyev, assalomu alaykum sizlarga deblar. Va alaykum assalom. Sherzod Sharipov, Zohirshohga katta salom Andijonning is bosganidan debdilar. Sog' bo'linglar, Andijonni sevamiz. Shuhrat Vahidov yana bog'landi. Shuhrat akaga alohida salom. Radim Xuddinov, Jo'rayevmi bular deblar. Xuddi shunaqa. Yildiz Babajonovga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Juda ham o'zgarib ketibdilar, lekin yarashibdi deblar Turkiyaga. Rahmat, rahmat. Dilnoza Toshxo'jayeva salom berdilar. Madiyor Turdiyev, Zohirshoh Jo'rayev, assalomu alaykum do'stim. Xayrli oqshom, jasur sizga ham deydilar. Rahmat. Suratjon Bobodadoyev, salom Zohirshoh. Zohirshoh ancha o'zgarib ketibsiz deyaptilar. Rahmat. Niyazov, Niyazov yozyapti. Qaysi bozordan kiyinardi? So'ra bering. Eh, tobe. Akam bilan bitta joydan kiyinamiz. Kiyimlarini kiymasinlar, o'xshab qolyapmiz. Qozim akamga alohida salom. Radim Xuddinov, tanishtiring kim bu kishi deydilar. Mayli, yana bir marta tanimaganlar uchun tanishtiramiz. Bu san'atkorimiz Zohirshoh Jo'rayev. Demak, ikkita yo'l bilan tanishtiraman, balkim shunda yaxshiroq tanisizlar. Biri bir fakt bu Zohirshoh Jo'rayev, Sheral Jo'rayev ikinci o'g'li, ikkinchisi demak, Sherali Jo'rayev. Demak, o'sha to'ng'ich o'g'illari Shohjahon Jo'rayev tanisanglar kerak, o'shani mana ukalari, tug'ishgan ukalari. Amber Rahim Shamsi, bular juda ham mashhur, demak, BBC jurnalisti, pokistonlik. Hi Amber, I am very glad. Yulduz Bobojanovskiy, vay Maxtum quli deyaptilar. Yunus Abdumalikov bog'landi. Shahboz Aripov, ijod bilan ancha charchabdilar shekilli deyapti. Charchoqlaringizni qanaqa chiqarasiz? Charchog'imni faqat sport bilan chiqaraman.
sport bilan va yaqin do'stlar davrasida siz bilan gaplashsam, o'zi gaplashadigan 5-6 ta yaqin insonlarim bor. Shular bilan gaplashib, fikr almashib, tinch joyda o'tirishni yaxshi ko'raman. Tushunarli. Sportga qancha vaqt ajratasiz? Bir kunda yoki bir haftada? Bir haftada 2 yo 3 marta. Aha, zara-zara mana juda muhim savol berdilar. Nega ko'rinmay ketdilar? Bu juda ham oxirgi paytda dolzarb savol. Endi hammani hayotda har xil o'nqir-cho'nqirliklar bo'ladi. Kimdir o'zini xatolarini tuzatishga harakat qiladi. Bizda ham shunaqa davrlar o'tdi, lekin san'atdan ketganim yo'q. Balki san'at ichida ko'p narsa o'rgandim, o'qidim, o'rgandim, malaka oshirdim, boshqalarni ko'rdim, birini ko'rib fikr qildim, birini ko'rib shukr qildim. Hali yoshmiz, inshaalloh, xolasa ko'p yengilliklarimiz bor oldinda. Tushunarli. Jamshid Qurbanov, so'z kuchi nimada deb o'ylaysiz? So'z kuchi? So'z kuchi dedilarmi? So'z kuchi. So'z kuchi. Butun olam borki, 18 ming olam bir dona so'z bilan paydo bo'lgan bo'lsa, mana shundan ham bilsa bo'ladi so'z kuchini. Bor degan so'z bilan Alloh taolo butun shu mavjudotni yaratgan ekan. Mana kuch. Sardor payg'ambar, kelajakdagi rejalar. Kelajakdagi rejalar juda ham ko'p. Yangi qo'shiqlar qilish, yana shu sahnalarda konsertlar qo'yish, muxlislar bilan birga bo'lish juda ham sog'indim. Muxlislarni juda ham sog'indim. Tushunarli. Sanjar Stone, otangiz Sheraz Jo'rayevni oxirgi kunlarda ommaviy vositalarda tez-tez ko'ryapmiz. Ilohim xayrli bo'lsin oxirigacha. Ilohim, ilohim, rahmat, sog' bo'linglar. Sherzod Sharipov, ochiq savol, to'yga dishur qanchaga boradi? El qatori boramiz, erimiz berganini olamiz. Aha. Moha Tillabayeva hozirgina bog'landilar. Tamannoz Gizaxon Amerikadan bog'landilar. Shuhrat Vahidov, salom Zohirshoh. Salom Shuhrat aka, salom aka. Sog' bo'ling. Madiyor Turdiyev, Shahnoza Atajonova opamizga Zohirshohdan tabriklar so'rab qolamiz, please debdilar. Shahnoza opamizga Atajonova tug'ilgan kunlar ekanmi? Menimcha. Qanday yaxshi kunlar bo'lishidan qat'iy nazar, baxt, saodat, Allohdan omad so'rab qolamiz. Dildora Zaynuddinova, bular juda ham mashhur o'sha to'ylar muborak, demak, loyihasining asoschisi yozibdilar. Молодец, Jasur. Прямой эфир с тебя начался в Узбекистане. Как всегда, впереди все удачи. Спасибо тебе, Dildora xon. Shahboz Aripov, otangizni albatta ustoz sifatida qaraysiz, lekin akangizga ijod bobida qaysi ko'z bilan qaraysiz? Yaxshi savol. Akam ham ustozim man. Ikkovi men uchun bir. Ular mendan juda ham oldinda, juda ham ko'p o'rganadigan narsalarim bor ulardan. Tushunadi. Akangizni oxirgi konsert haqida nimalar deya olasiz? Nima o'rgandingiz? Men qanaqa aytsam ekan, men har doim lol qolganman, bu safar ham lol qoldim. Men ijroga hech narsa deya olmayman. Mukammal. Endi masalan, nima deydi, xas bo'shlash fikridan yiroq qoldi aytaman. Masalan, sizni ijroz menga ko'proq yoqadi, jonli ijro. Akangizga nisbatan nima deydi, men ko'proq to'lqinlanaman ijrozingizdan, jonli ijroingizdan. Kim hamma insonning o'zining ruhiyati bor, o'ziga mos rangi bor, o'ziga mos dardi bor. Demak, mani dardim sizga yaqinroq ekan, sizga yoqadi. Kimgadir, kimindir dardi yaqin. Shunaqa. Akangiz tanbeh berib turadimi? Albatta, albatta. Nima haqida? Qo'shiq, ijro haqida, musiqa haqida, so'z haqida. Iloji boricha to'g'ri qabul qilishga harakat qilaman. Nima deb o'ylaysiz, Shohjahon Jo'rayevga Zohirshoh qaysi qo'shig'i yoqadi? Ko'p qo'shiqlarim yoqadi. Deyarli, nima desam ekan. Akam mana bir 20 dan ortiq qo'shig'imda. Hozir bunaqa ko'p qo'shig'im yo'q. Sabab endi yaqinda ikkita albom chiqaraman. Birinchi albomimni deyarli hamma qo'shig'ini akam o'zi yozdirgan. O'zi studiyada turib, o'zi o'rgatib, o'zi yozdirgan. Agar akam bo'lmaganida men ashulachi bo'la olmasdim balki. Tushunarli. Kamol Akramova, salom Zohirshoh aka, sizga savolim. Asalbek Omonulloh bilan munosabatingiz qanaqa? Ijodigacha. Barcha san'atkorlar bilan yaxshimiz. Asalbek ham yaxshi yigit. Qo'shiqlarini eshitamiz, eshitganmiz. Sog' bo'lsin. Andijondan juda ham yaxshi yigit. Bu samimiymi fikrlaringiz? Albatta, albatta, albatta. Ijodi yoqadimi? Ijodini kuzatib borasizmi Asalbekni? Yaxshi qo'shiqlari bor. Menimcha Instagramdagi qiliqlari ko'proq sizni diqqatingizni tortsa kerak. Yo'q. Instagram endi bu hammaning shaxsiy hayoti, u ijodga aloqasi yo'q uni. Ijodda yaxshi qo'shiqlari bor, xalq eshityaptimi, xalq yaxshi ko'ryaptimi, demak. Lekin hozir yaxshi ko'ryaptimi, yo'qmi, uni menga
u haqida aniq fikrim yo'q, lekin yaxshi chiqqan edi. Hozir u ham yo'qolib qoldi-da. Endi aytaman, bu hayot bu aka, hammani ben bilmayman, birovni boshida nima o'tayotganini hech kim bilmaydi. Hech kim hech narsa deya olmaydi. Mana boshimdan o'tayotganini siz bilmaysiz. U akamizni boshidan o'tayotganini men bilmayman. San'atga bog'liq mas ishlar ham bor hayotda. Tushunarli. Mastoray Zakirova, xatolarni tuzata oldingizmi? Xatoni tuzatish uchun kuchni qayerdan olasiz? Kuchni Allohdan so'rayman. Xatodan hech kim xoli emas. Ruschasiga aytganda hech kim nima desam, strahovka qilingan emas, xatolar qilmaslikka. Albatta, keyinchalik xato qilmaslikka harakat qilamiz. Tushunarli. Radim Xudinov, hayotdan shunaqa spokoynimi deyapti. Obichna hamma qo'shiqchi yoqimtoygina ko'rinadi, lekin aslida. Mayli. Bu savolmidi? Bu savol aka, endi fikr berilgan. Endi hammani fikri bor bilmasam endi. Menga shunaqa tinch yurish yoqadi. Firdavs Mamadov, Stokgolmdan salom. Yangi album qachon chiqadi? Nasib Xudo xolisa, mustaqillikka bag'ishlagan edim. Afsuski marhum prezidentimizni olamdan o'tib qoldilar, ko'nglimga sig'madi ko'p narsa. Qo'shiq ham aytgim kelmadi shu oylar. O'shanga hozircha to'xtatib turibman. Tushunarli. Niyazov, Niyazov, bitta jonli ijro ishlaylik debdilar. Haqiqatan muxlislarni iltimosini yerda qoldirish haqqimiz yo'q. Ustiga ustak Niyazov. Kozim akamning o'zini qo'shiqlari bor. Men mushalli chichimda darbadar kezib tuzgan kuyni topmay urungan san mı uşal kulum yetti digende yana andek samo kadar surungan. Ahe, barakallah. Bana biz bilen yana mashhur bir shoira, bastakor, Gavhar Matchonova bog'landilar. Gavhar Matchonova haqida bitta ta'rif berardim. Bular xorazmcha hit qo'shiqlarining muallifi. Taniyman. Ayniqsa Feruza Jumaniyozovani ko'p qo'shiqlarini elga tanilish, umuman xonandalar shu xonada elga tanilishiga sababchi bo'lgan qo'shiqlarini yozib bergan. Demak, shoira, bastakor Gavhar akaga alohida salom. Qo'shiq qildim sizga ukaginam. Hech yetkaza olmayapman-da, qo'rqib turibman, yoqarmikan deb deyaptilar. Opajon, avvalan bor, assalomu alaykum. Siz bilan ulanganimizdan, ko'rib turganingizdan juda ham xursandman. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Nasib, nasib, men o'zim sizga aloqaga chiqaman, Xudo xolasa. Ana. Akbar Mirzoga shoshuvga ham rahmat, ijodingiz ko'z tegmasin debdilar. Mana siz ham biz ham rahmatli aytamiz. Shuhrat Vakidov yozdilar. Sherali aka ustozimiz, qaysi san'atkorni san'atini sevib tinglaydilar? Juda ham ko'p san'atkor, o'zbek san'atkorlari, dunyo san'atkorlari, qanaqa aytsam ekan, sifatli qo'shiq borki, barchasini eshitib qolsam, yo radiodan yo internetdan ovolib eshitishga harakat qilaman. Tushunarli. Bu savol menimcha Sherali Jo'rayev haqida so'ralganida. Otangizni qaysi qo'shiqlar sevib tinglashni bilasizmi? Ha, deyarli hammasini. Sevimli biz uchun xalq xizmatlarida 90% otamning qo'shiqlarini so'rashadi, aytib beramiz. Tushunarli. Akmal Tillaboyev, Botir Qodirov haqida fikringiz deydilar. 3 nuqtami? Javob berasizmi? Qanaqa savol bu? Shunchaki savol. San'atkor oddiy, mish-mishlarga qaramaymiz. Tushunadi. G'iyos Aytmurodov, salom akajonim, salom Zohir Shoh deyaptilar. Sardor Payg'ambar, hozirgi o'zbek estradasining kamchiligi yoki qaysi tomonlarga ko'proq e'tibor qaratish kerak deb o'ylaysiz? Endi gapirsa gap ko'p-ku, endi nima desam ekan, men bir kichkina qo'shiqchiman. Mani fikrim bilan nimadir o'zgaradimi, o'zgarmaydimi, men hech narsa deya olmayman. Ustozlarimiz, kattalarimiz muammolar bor, juda ham ko'p. Avvalambor jonli ijroga e'tiborni qaratish kerak deb o'ylayman. Tushunarli. Malik Usmonov, ijodingizga ulkan omadlar tilayman dedilar. Radim Xudjanov, hozirgina Piterda Jasur Umidovning konserti bo'ldi, fonogrammada ijro etildi. Aytmoqchi bo'lganim, bitta jivo qo'shiq ayting iltimos, thanks dedilar. Radi bu iltimos ham oldin so'rashdi va bajo keltirildi. Agar videoni hali demak joylashtirganimizdan keyin Facebookda bemalol tomosha qilib tinglashingiz mumkin. Avazbek Nurmatov, yo'nalish turkcha ekan, qoyil deyapti. Bitta turkcha ham bo'lsin. Chunki siz meni bilishimga qaraganda turkcha xonishlar ham qilib turasiz. Nima qo'shiq aytib bersam ekan turkcha? O'zga yoqqan. Ko'p qo'shiqlar bor. Nimani aytib bersam ekan? O'zga yoqqanidan. Ibrohim Dodlisas. Tarkandanmi? Yoki o'zingiz yaxshi ko'rgan qaysi turk san'atkorlari bor?
Emrah mı? Kim akarsın? Emrah'tan bulsan. Sensiz ben nefes alamam buralarda, hiç duramam tek başımı, yalnız kalamam. Of, senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim, götür beni gittiğin yere. Barakallah. G'iyos Sanat Murodov, Yulduz Usmon ijodiga qanday qaraysiz? Yulduz Usmon men juda ham hurmat qilamiz. Bu insonni men xarakteriga, tirishqoqligiga tan beraman. Jamshid Qurbonov, otangizning eng mashhur qo'shiqlaridan birini umuman boshqa tanqidda jonlantirish va his qilish haqida o'ylaganmisiz? Men qanday aytsam ekan sizga, bu asarlar qayta aytish mumkin, to'g'ri, lekin boshqa yo'lga solish bu noto'g'ri deb o'ylayman. Çünkü bir insanın hareketini buzuşge, bu lübem sanat asarlarını buzuşge hiç kimin hakkı yok. Asarlar, kanak düşündürsem ki sizge, Samarkand, Buxoro'daki bizi makbaralarımız var ki, durdonalarımız, hudu şunge okşaş, ularını hazır başkaca kılıp, hazır ki zamanı kıp koyasız yok muydu? Hudu şunge, bana fikir miydi bu? Şunali, Sanjar Ston, otengizden sizge bir umurge tatı gülü geçken, kaysa nesikatları yüreğinizde doyum oturadı? Ko'p, juda ham ko'p. Birovni aldamaslik to'g'risida ko'p aytganlar. Xalqqa aldamaslik avvalambor, chunki shu xalq bizni boqadi. Xalqqa aldab topilgan bir so'm pul bu juda ham kechirilmas pul. Tatmaydi. Tatmaydi. Muhammad Ali, Yulduz Usmon sizga yoqadimi? Qirollicham qo'shig'i to'g'risini aytsin, faqat Jasur aka debdilar. Albatta, Yulduz Usmonni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz qo'shiqlarini. Mavjuda Umirova, Kuchli Suxandon, Jasur Hamrayev aytdilar. Voy, bu o'sha Suxandon, allaqachon rahmat lekin. Jamshid Qurbonov, Jasur aka rahmat, salomat bo'ling. Mavjuda Umirova, omad dedilar. Xudoyor Vafoy bog'landi. Shohruh Murotov, hayotdagi shioringiz. Hayotdagi shior halol yashab o'tish. Sardor Payg'amov, aka san'atni tanlamaganingizda qasbiyasini tanlardingiz. Buni o'ylab ham ko'rmaganman. San'at bu meni qonimda, busiz men yashamasam kerak. Tushunarli. Mastroy Zakirova, vau, gap yo'q. Talantni nega bekitib o'tiribsiz? Turkcha xonishingizga gap yo'q dedilar. Rahmat, sog' bo'ling. Gavhar Matchanova, Jasur Sizdinsin izyedinye. Lyubim sebe, spasibo, shto ti darish radisa. Spasibo, Gavhar apa. Jamshid Toychiyev, mana Nyu-Yorkdan pomon bog'landi. Salom, ustozodaga salom dedilar. Sog' bo'ling, rahmat. Endi yana savollarga o'tamiz. Mana oxirgi paytda juda ham ko'p yozyapti. Ommaviy axborot vositalari Sheral Jo'rayev san'atga qaytishi, san'atga qaytgani, hattoki nima deydi, Istiqlol sanatoriyasida konsert berishlari haqida bir juda xush xabarlar tarqaldi. Bu xalqimizni xursand qildi. Shaxsan meni ham xursand qildi. Mana yaqindagi eng xursandchilik voqealar bir kundan shu kecha kunduzlarda sodir bo'ldi. Bu demak 7 mo'jiza taqdimotida Sheral Jo'rayev ishtiroki bo'ldi. Menimcha bu sizni ham xursand qilgan bo'lsa kerak. Albatta, albatta. Mana adashmasam, o'sha tadbirdan 1-2 kun oldin yoki o'sha kundan 1 kun oldin sizlar nimada to'yda bo'ldinglar? Urgutda edik. Urgutda to'yda bo'ldinglar. Otangiz bilan to'yga borganda nimalarni o'rganasiz yoki nimalarga qoyil qolasiz? Qaray, mana shu insonni zurriyodiman degan bir faxrlanish tuyg'usi o'tadi ichingizdan. Albatta, men xalqga ketman. Aytaman, so'z topa olmayman nimaga? Chunki 50 yildan ortiq vaqt davomida jonli aytib, charchamay ko'z tegmasin, xalq bilan birga, xalqning yonida, xalqning sevimli odami bo'lib yurish bu Allohdan va hech narsadan yomon. Tushunarli. Yunusbek Abdumalikov, uylarida ancha yillar oshpazlik qilgan andijonlik rahmatli Xayrulloh akani eslay olyapsizmi? Eslay olyapsizmi? Allah rahmat qilsin, o'tib ketgan bo'lsalar. Aha. Shuhrat Vakidov, Jasur aka rosali tonlab kitob o'qigan shekilli, kalla kompyuterdan tez ishlaydi aka, bravo debdilar. Shuhrat aka, juda ham xursandman shunaqa bir ajoyib fikrlar uchun. Jamshid Tuchiyev, O'zbekistondaman aka, ijodiylarga ko'z tegmasam. Yaxshi O'zbekistonga kelgan bo'lsangiz, men sizni doim Nyu-Yorkda deb bilardim, Jamshidjon. Hamcha green card vaqti o'tgan yoki demak o'sha vaqt kelib qolgan O'zbekistonda yurishingizni doimo vatan hissini tuyib, mana shu vatanda yurganga ham nima yetsin. Malik Abduvaliyeva, mama qo'shingizni kuylashga nima sabab bo'ldi? Juda yoqdi, go'zal ijro. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarga yoqqandan xursandman. Bu qo'shiq
30 yıl oldun icra qilingan otam tarafından. Of, bu qo'shimni icra qilish hozir ko'ryapsiz dunyoda har xil holat bo'lyapti. Notinchlik, ko'z tegmasin yurtimiz, jannat makon yurtimiz tinch bo'lsin doimo. Shu holatlardan ta'sirlanib qildim. Chunki kerak edi shunaqa qo'shiq. Demak, bu qo'shig'i qancha yillar oldin, 30 yillar oldin chamasi Sheral Jo'ra kuylagan. To'g'ri. Aha. Qaytadan ijro qildik. Jasur akam bilan birga buni taqdimotiga o'tkazdik. G'iyos Saidmuradov, oxirgi o'qigan kitoblaringiz? Oxirgi o'qigan kitobim. Hali ham o'qiyapman. Turkcha qo'shiq o'qiyapman. Eyvalloh degan kitob o'qiyapman. Aha. Juda boshqacha kitob bu. Siz ko'proq falsafaga qiziqasiz. Albatta. Aha. To'g'ri aka. Eng sevimli falsafiy donish fikrlaringizdan aytib o'tsangiz. Jaloliddin Rumiydan juda ko'p, juda ko'p. Nima desam? Eng ta'sir qilgan bir dono fikr. Eng ta'sir qilgan ko'p u, hozir qaysi birini aytsam ekan. Turkchada Jaloliddin Rumiydi so'zlari bor, oyog'ini botan tikanlar deydi, oyog'ingga botayotgan tikonlar deydi. Bu bir go'zal bir gulga yetishingda bir tikon bu. Xafa bo'lmagin, oyog'ingga tikon bossa, bu bog'ni tikoni kirsa deydi. Sen shu gulga yetishyapsan deydi. Aha. Mana Jaloliddin Rumiy muxlisiman, shu manada tafakkurlarimizda o'xshashlik bor. Rushana Ganyeva Qozog'istondan salom Zohirshoh Jo'ray, ijodingizga omad, Jasur akasiga omad deb rahmat. Alimardon Abduxalilov shu qo'shiqni eshitaylik Jasur aka iltimos etaman, chi ma'no haqida. Bir qism bo'ladimi, bir bo'lagi iloji bo'lsa. Baruski, mama, po-gruzinski, dedo, po-варски, ласкава, баба. Из тысяч слов земли, океана, у этого особая судьба. Мама, дедо, баба, она. Баракелла, мана мен хурсанман ҳозир. Куб санаткорлар жонли жойдан ўзини олиб қочади, мана оддий. O'tirgan holatda ham, masalan, jonli ijroda bir nima deydi, o'zingizni iste'dodingizni ko'rsatishga harakat qilyapsiz. Hech kimga iltimosini yerda qoldirmayotganingiz, bu ham bo'lsa insonlarga haqqi bo'lgan hurmatingizdan bir nishonada bilaman. Bu bir yaxshi tarbiyani nishonasi. Bu bizning vazifamiz. Aha. Mana ko'p san'atkorlar olib qochadi-da, ko'p sinab ko'rganman-da. Shuning uchun sizga o'zim ham minnatdorchilik bildirmoqchiman hamma nomidan. Shahnaz Anakulova, shu imijda qolasizmi yoki kelajakda yangicha uslubda ishlamoqchimisiz? Ko'p, juda ham yangiliklar ko'p, san'atkor bir joyda to'xtab qolmaslik. Ammo mana shu ko'rinishingizni. Endi o'zgartirarmiz imijni. Drake o'xshaydi, bilasizmi, mana shu Amerikada bir juda hozir mashhur qo'shiqchi chiqdi, Rihanna bilan. Hip-hop aytadigan qo'shiqchi Drake. Juda o'xshayapsiz. Balkim o'shandan ilhomlandingiz, o'shani imijidan. Yo'q, yo'q, bu imijdan. Demak, bu imij oldinroq yaratilgan. Ha, bu 2008-yil sochlarimni olib desangizki, zerikkanman. Zerikkansiz. Qaysi biri yaxshi ekan, uzun sochmi yoki mash sochda yurishmi? Uzun sochda yurganimda nega uzun soch qo'yasan, jingirak soch qo'yasan, yelkangga tushib turadi deyishardi. Soch toplashsam nega shunaqa soch toplashading deyishdi. Endi aytayapman, odamlarni hammani ko'zini rozi qila olmaysiz. Tushunarli. Lekin men sizga bir haqiqat aytaman, mana shu imij sizga ko'proq yarashadi. Bu mening shaxsiy fikrim. Endi savollar oqimi tugamayapti. Mavjuda Umirova, Zohirshohga omad, kuchli san'atkor, juda yaxshi inson deydilar. Sardor Payg'ambarov, qaysi jahon yulduzlari bilan duet aytish niyatidasiz? Endi niyatlarim bor edi, juda ham ko'p. Masalan, qaysi san'atkor bilan? Men bitta sir ochaman, sizdan ham uzr so'ragan holda, masalan, shu Sardor Payg'ambarov hozir biz muloqot olib boryapmiz. Jahonning eng mashhur yulduzlaridan biri Imani. Agar bu qo'shiqchini eshitmagan bo'lsangiz, shunda Google'dan qidirib izlab topsangiz, Imani bilan hozir muloqotdamiz, agar o'xshab qolsa. Mana shu san'atkorimiz Imani bilan bir ajoyib duet qiladi. Mayli, uzr, endi o'zim javob berib yubordim. Jamshid To'ychiyev, Abdul Qosim To'ychiyev dodamiz duo qilganlar, bu yigitni kamida shu insonlardek martabalar ulug' bo'lsin, tarixiy inson bo'lsinlar deb tilak bildiribdi. Ustozlar ruhi shod bo'lsin. Shahboz Aripov, kim bilan duet tashlash istagidasiz yoki xohlaysiz o'zbek san'atkorlarini? Hech o'ylab ko'rmaganman o'zbek san'atkorlarini duet aytishga. Men birovni mensimaslik emas.
خیالم که کیم میگه چون نکه فکر بلکه نیل فارسوانو بله تر بلکه بلکه یک شاخ جهان جورایی بله اکیم نه دویت میز بار کیمی یه تنشیلی آزادی گرفت شنارلی کمال اکرام و اول لیم از فرزندداریس ایولی زاکدن گیابری اول لیم از فرزندم بار لیکن کو شخصی اول شخصی از بچریگی میز گیم مسلمان چریگی میز گیم ایالانه خلاصم که کوسکوس خلاص آما بیگی پرش شنال علی مردان عبدالله عبدالخلیل رحمت دیدتلر شرف الدین اسماعیل چیمکیتتن سلام ظفر شاه دیدتلر شیرزاد چریف فکر بلدردلر یولدوز عثمانو بلن دویت ایتینگ ناس یخش تکلیف بولدی زور تکلیف ملک عبدوالیوه تربیه بیوک مدنیت عالی حواسک سازاوار فیضی صحبت بگن هر کنگیدن اوزگیچه جسورگی مندارچینیز قبول ایتین دیگه رحمت ملک افغان من از سیزگوخ شدیم اشتاق تفکر بای قزدار و من تفکر بای فیسبوک تاشرمز چون من اشون دی تفکر بای سنتکارلار بلن ملاقات کلشم لازم تابدم اینده اولار ایچی ده بربر چکیب قولده چونکه هم منیم سرالب الال میسیز اینده سرالشم اوز وشان چون هم صحبت داشت لعقد او زیلا خلاصه کب چکار واره است دیگه هم میتونم از شاخناز انکوله و اوزبیک آشنا تیارلر تان بلس از من من اوزبیک آشنا تان اول کلیشی هست بله من افسوس کیشو آش باز نیکه هیچ خوبم یوغ هرکی وقتم بوسه اورگنم من شما هلی اویل دورستم برونتا تا هم تیارلر مگنز یوغ شنا فقط یشود دلیل. MMS نیست تا تنها بلاسس. ترت تا تنها بلا ما. ایسلا. اوزبیک. اولان بار فکر. بس اولان بار اسم استیلمز نه مکمل بیشیم از کریک. بو بوچیم از وظیفه ما. سویر روسیلی، ترکیلی، فارسیلی ده خبر با. عرب تلیم. گراماتیکانه اوکیگم من. وقتی بوسه نیتیم با عرب تولید اورگانه کوشیگلر ایچ. چونکی عرب کوشیگلر هم جدی اخش کردم. شنارلی. از بینام استراد برلش مزنا سنت کرلا بلا آلو بارادیگن اشجاریانه مم ملاقات وظیفه‌لر نکای درجه آدایتیت گلگی هات و دفکر لاریس کذب. خنایت سام میکن سنت کرلا خود جدیم کوب. خار برگه الله ده وقت اجراتش وجود هم اول بریش کنده وقتیت میاد سبب کنده یکی مات ور صحبت با اگر خار صحبتی بیت خوشکشان خویسیم اول گر میاد کن یت میاد از بیک نوا استرادا برلاش ماست حرکت اولی دنم کبرا حرکت چون که یکن دو زمان بودم انسان جان لعاتش میشد. سو عطرش مثلا بولاده، لیکن من خوشم بودم. هم من اونو برکورب، هم من آلاده، جان لیجرا عطرب، هم من شو انقدر اوت کشی یافت، ایلکتر، خوشم بودم. شنال. سرچین بابا داده، تاجیکش خوشانگیز بار ما، اشتهایی گازگی نبود سخام دبتلا، من چه بوله تاجیک استانی یا که تاجیک ملتی یه منصف. فارسی داد کشورلر ما، خاصاً میشه که بنام بکیت، شما باید باشید کسی. بیا کلاسیک تاجیک چه خوش بودن اویغلشت حقیقی رمیکس بودن کامونه که سرپسی در پویلیک دیتم آز اونگه چه باش سواله ایجا بیتر از غیاز هید مرادف نگه خوشکلرگی سیلویزیون یاده یو ایتیانم دیگه شو من چه لیسینزه مسئله سلام با اولا برکش نقل سیم بولده ایتیم که خب من آدم نوزن حیات ده بر اون کل چون کلر بولد بود دور بولد دور بولد شلر در اوتی خدا خالصه خدا خالمز زره زره ترک خوشکشلردن کملرنی جادن یخش کرد کل جدیم ابراهیم تطلیسیز ترکن امرخ جدیم کل مصطفی جزیلی سونه سرک بادایی سیبیل جان کل جدیم مستم گرسیز یونس میگه عبدالملک که بر شاوشولی سوال جوند دلار بودیده ام خزب تلگرام فیسبوک دار نورسم خبر لحظ در کال داد تنگ چه رجورا چینازی احمد بایگه دیویژن تاریشون پول بیرگنده خبر چکتن بو خبر راست میگه که آلغان فکر انگیز ناتور سوال بیرگن بایسا موزی یک یک سوال ناتور سوال بیرگن بایسا موزی خمه خزقه ده بو سیده ام
Jasur akamni Instagram tarmog'ini kuzatgan bo'lsangiz yoki saytini kuzatgan bo'lsangiz yoki shu boshqa ommaviy axborotlarni kuzatgan bo'lsangiz javob berildi. Chunki o'sha kuni o'zim ham bordim. Biz otam bilan xizmatga bordik, 2 dona qo'shiq aytdik. Sabab yetim bolalarga to'y qilib berilyapti deyildi. Rostdan ham 15-20 ta yetim bolaga to'y bo'layotgandi, sunnat to'y. Shunga bordik. Bizdan tashqari elimiz suygan 52 yaqin qo'shiqchilar bor edi. Nimagadir faqat bizda bizga bizni boshimizga sindi har doim deydi. Shunaqa narsalar. Tushunarli. Musiqa zohirshoq ovozdan ko'ra baland bo'lib ketdi degan e'tirozlar bor. Hozir. Bir daqiqa mana chiqib kelayman o'zim. Azizlar, mana shunday qilib suhbatimiz davom etyapti. Yana bir necha daqiqalardan so'ng suhbatimiz yakuniga yetadi. Nima savollar bo'lsa, berib qolishingiz mumkin. Va o'ylaymanki, sizlar o'zingizlarni ko'p qiziqtirgan savollarga javob olmoqdasizlar deb. Davom etamiz endi. Momcha boy bittasi iltimos qildi, tojikcha ozgina xonish bo'lsa, qo'shiqlaringizdan birontasini. Ham nazari, ham xabari, ham tuhiron ro qamari, ham shakarandar, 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 shakar. Ham suyi davlat daraji, ham g'ami moro faraji, ham qadahi, ham farahi, ham shabi moro sahari. Barakalla, bugun men bir narsaga alohida urg'u bermoqchiman. Mana Facebook stream, Facebook live orqali live ijro ham bo'lyapti, live performance by Zahir Shoh desak ham yaxshi bo'ladi. Malik Abdubaliyev, agar adashtirayotgan bo'lsam, uzr, Italiyada yashaganmidingiz degan savol. Sizgami? Yo'q, menga ham. Menimcha sizga. Yo'q, Italiyada yashamaganman. Ya, tushunarli. Kino istagingiz bormi? Kinoga tushish bo'lsa kerak. Sardor payg'ambar salom beryapti, savol beryapti. Yo'q, kinoga tushish istagim yo'q, sabab bu qo'limdan kelmaydi. Hamma narsani o'zini egasi qilgani yaxshi. Bunga ham o'quv bo'lish kerak. Muhammad Rasul Ahror Qo'qondan salom Zohir Shohakiga degan savoldan beryapti. Tushunarli. Nima deb o'ylaysiz? Bugun insonlar orasida nima yetishmayapti? Mana shu odatda aytishimiz mumkin. Qo'shtirnoq ichida har qish kelganda derdim, odamlar munosabat ham sovib ketadi desam, bugun yozda ham sovib boshlayapti. Shu mana to'g'ri aytadigan bo'lsak, umuman insoniy munosabatlardan nima ko'tarilgan? Mehr ko'tarilgan, oqibat ko'tarilgan. Ota-ona, farzand, begonani qo'yildik. Shu oilani ichida mehr ko'tarilgan. Bu dahshatli holat. Buni qanaqa bartaraf qilish mumkin deb o'ylaysiz? Kamroq shu narsalarga e'tibor berish kerak. Kamroq shunali. Mehr yo'qolib ketyapti. Mana e'tibor bersak, haqiqatan gadjetomaniya boshlandi-da. Gadjetlarga bo'lgan muhabbat insonlarga bo'lgan ishtiyoqdan ko'ra ustunlik qilyapti-da. O'z qanchalik foydalanasiz gadjetlardan? Gadjetdan faqat nima desam, xabar kelib, xabar jo'natish orqali bir fanatizm yo'q. Usiz ham yashay olaman. Chunki yashaganmiz. Bu asosiy bir hayotning ustuni emas. Tushunarli. Shahboz Aripov, Akmal Tillaboyev, Shohrum Muradov, Mohit Tillaboyevlarga salom yo'llab boring. Bugun tug'ilgan kunlari debdi. Barchasini aytayotganlaringiz, ismlar esimda qolmadi. Tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Umrlar uzoq bo'lsin, baxtiyor bo'lsin har doim. Ha, tushunarli. Mazza qilyapti, G'ulomjon Yuldashev Koreyadan yozyaptilar. Mazza qildik akalar, samimiy suhbat uchun rahmat debdilar. Ahma Ali Mardon, Abduxalilov, to'g'ri qilasiz, kinoga tushmaydi, mana sizga fikr bildirdilar. Husan Ahmadjonov, Zohir Shoh, ijodingizni juda hurmat qilaman. Tanigan bo'lsangiz Namangandan Husanboyman, Namanganda ham bir konsert bersangiz deb qilar. Husanboy aka, agar men bilgan Husanboy aka bo'lsa, sog' bo'lishsin. Xudo xolasi nasib qilsin. Aha. Yana nimalardir demoqchimisiz? Shu bilan jonli efirimiz tugatamiz. Siz savol so'rasangiz, biz javob beramiz aka. Nimadir bormi ichingizda hozir aytmoqchi bo'lgan? Aytmoqchi bo'lganim yurtimizda doimo tinchlik bo'lsin. Bir-birimizdan shoyat etganimizdek mehr-oqibat yo'qolmasin. Biz xalq xizmatkorimiz. Sizlar borsizlar, biz bormiz. Sizlar borsizlar,
biz mana yaşayamız, bola çakamızga non okuramız, göç biramız, kiyinamız, sizler borsizlar, şu halk bor, şu uzbek halk bor ki, sanatkar kambag'al bo'lmaydi. Tushunadim. Surajjon bobo dada, Zohirshoh Farg'ona viloyat So'q tumanini eshitganmisiz? Shu tomonlarga borish niyatingiz bormi? Dadangiz necha marta keldilar, rahmat debdilar. Albatta, So'q tumanidan mana bir ikkita juda ham yaqin akalarim bor. Nasib qilsa boramiz. Husan Ahmadjonov, ha, o'sha Husanboyman, umringiz bo'lmasa ijodingizga omad debdilar. Mana masalan yana bir marta Zuckerberg o'zim rahmatlarimni aytaman. Mana shunday bir ajoyib loyihani amalga oshirgani uchun mana bugun Facebook stream orqali gohida masalan ish bilan ovora bo'lib, hayot, turmush ikirchiklari bilan ovora bo'lib, masalan bir-birimizdan uzoqlashib qolganda mana shu Facebook stream orqali eslashib, masalan bir nuqtada birlashyapmiz. Umid Ishkurbanov, Tojikiston Dushanbe shahridan salom yo'llaydilar. Yana bitta iltimos qildi bir inson, Shahbaz Arif, ikkalangiz yonma-yon o'tirib translyatsiyani o'qing debdilar. Mayli, buni ham oxirroq amalga oshiramiz. Yunusbek Abdumalikov, O'zbekistonda qo'shiqchilar orasida otangiz va akangizdan tashqari siz uchun qaysi qo'shiqchi jonli ijro ustasi? Ko'p bizda jonli ijro eta oladigan Jahongir Otajonov, Otabek Muhammad Zohid, Olmas Olmabirganov. Mana shu kan siz qo'yayotganlar bor-ku jonli ijroda. Barchasini hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Alimardon Abduxalilov, Farg'ona viloyati Chimon qishlog'ini bilasizmi, aka? Debdilar. Balki borgandirman. Hozir ismidan eslolmayapman. Farg'ona viloyatiga juda ham ko'p joyga xizmatga borganmiz. Suratjon tojikcha qo'shiqchi, rahmat dedi. Husan Ahmadjonov, dislaringizdan imkon bo'lsa yuboring, Zohirshoh deyapti. O'sha mancha Husanboy akangiz. Nasib ko'rishib qolsak beraman sizga. Malika Abduvaliyeva, baxtli bo'ling, ijodiy parvozlar sizga, Zohirshoh deb mana chiroyli tilaklar bildirdilar. Shu bilan azizlar, demak jonli uchrashuvimiz tugallaymiz va sizlarga bir xushxabar aytishim mumkin. Manimcha O'zbek Nova Estrada birlashmasi ham suhbatimizni tomosha qilayotgan bo'lsa, balkim tomosha qilib qolsam, ular ham Zohirshoh ijodiga befarq bo'lmaganlar, bo'lmaydi deb umid qilamiz va balkim shu yil oxirlarida, balkim keyingi yil bir yakkaxon konsertlarida sizlarni xushnud qiladilar, Zohirshoh deb umid qilamiz, tilak bildirib qolamiz. Shaxsan men o'zim shu loyihada jonbozlik ko'rsatishga tayyorman, chunki bu san'atkorim man ochig'ini aytaman, yaqindan ixlos qila boshladim jonli ijrosiga. Ixlos degandagi tushuna boshladim, o'rgana boshladim, bildim va mana shunday jonli ijrodan qo'rqmaydigan, o'zini ovoziga ishongan san'atkorlarga bugun o'zbek shou biznesi, o'zbek san'ati ko'proq muhtojlik sezmoqda va shunday san'atkorlarni biz demak qo'llab-quvvatlasak, jahon sahnalarini bemalol egallasak bo'ladi. Vaholanki, bugun jahon sahnasiga chiqayotgan san'atkorlarni o'ziga anchagina bir ta'lim tarbiya kerak, ayrimlariga bir o'quv kerak. Endi masalan jonli ijro degan bilan, shunchaki jonli ijro degan bilan o'zi bo'lmaydi. Sizga kattakon rahmat. Yana Facebook streamda uchrashamiz. Mana shu tarbiyangizga ko'z tegmasin. Sizlarni juda ham ko'p sog'indim. Xullas, birga-birga ko'rish nasib qilsin. Rahmat kattakon.